Prezident Shavkat Mirziyoyevning 2018 yil dekabr oyida Shahrisabzni festivallar shahriga aylantirish topshirig'iga asosan sentyabr oyining so'nggi kunlarida Qashqadaryo viloyatida hududga turistlar va xorijiy investorlarni jalb qilishga mo'ljallangan qator tadbirlar bo'lib o'tdi. Hukumat va hudud rahbarlari Shahrisabzda o'tkazilgan xalqaro investitsiya forumi orqali xorijiy investorlarni jalb qilishga intilayotgan bo'lsa, Kitob tumanidagi anorlar bilan mashhur Varganza qishlog'ini mamlakatdagi ilk turizm qishlog'iga aylantirish orqali sayyohlar oqimi ko'payishidan umid qilinmoqda. O'tkazilgan forum va chet ellik ishbilarmonlar bilan muzokaralar xorijiy investorlarni Qashqadaryoga chaqira oladimi? Yoki Varganzada tashkil etilgan Anor birinchi xalqaro festivali turistlarda viloyatning olis qishloqlariga nisbatan qiziqish tug'dira oladimi? Bunisi hozircha noma'lum. Ammo mahalliy rahbarlar va aholi qilinayotgan ishlarga nisbatan nekbin munosabat bildirmoqda. 20 ming aholi va 1000 gektar anor bog'lariga ega Varganza qishlog'i esa o'z anori bilan dunyo hamjamiyati hamda bozorlarda nom chiqarishga umid bog'lamoqda. Mana hozir biz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanining Varganza qishlog'ida turibmiz. Bu yerda bugun birinchi anor xalqaro agroturizm festivali ish boshladi. Yonimda turgan kishini ismlari Sharof aka. Sharof aka shu bog'ni yetishtirgan fermer bo'ladilar. Sharof aka, aytingchi, nima uchun O'zbekistonda anori bilan mashhur bir qancha hududlar mavjud? Surxondaryoni Dashnobod, Sherobod, Farg'onani Quva tumanlari. Lekin nima uchun aynan Varganzada shu anor festivali tashkillanmoqda? Bu asosan mana aytganingizdek, anorimizni dunyo bo'yicha eng mazali shirinligi uchun shu ko'p xaridor ko'p. Asosan anorni dunyoga Varganza chiqqani nimasi? Varganzalik tadbirkorlar barcha dunyoga anorimizni olib chiqadi. Anorimizni olib chiqadi. Shu uchun nomi chiqqan. O'zimiz bilmaymizki, qachon bu anor paydo bo'lganini bilmaymiz. Varganza degani bu Varganza, var degani shamoli, ganzandagi gan degani shamolni koni. Asosan bu anor mana qunaqa shaboda shamollarni sevadi, nima qiladi. Shu uchun mana tadbirkorlarimiz juda ko'p, yoshlar chiqqan. Anorimizni barcha o'zim Rossiya, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston joylarga eksport qilaman. Bu anor qachon paydo bo'lganini o'zimiz bilmaymiz, ota bobomiz bilmaydi. Eskidan faqat mana shu o'rtaga kelayotgan joyga bitta o'rtaga dairo bor. Dairodan utamondi anori mazasi boshqa, Varganzaniki boshqa. Shu uchun bu yerga shaboda shamol var degani, shamol Varganzaga shu shabodasi bilan yaxshi bo'ladi. Tushunarli, ya'ni atrof muhit, sharoit bu anorlarni shirin qiladi. O'zingiz qancha vaqtdan beri aynan anorchilik bilan shug'ullanib kelasiz? Men o'zim fermer xo'jaligim 2006 yildan beri tashkillashtirgan. O'zim mana shu Varganza anorchilik savxoz bo'lganiga 20 yil bos iqtisodchi bo'lib ishlaganman. Shu anorni buni ko'p kishi bilmaydi. 46 texnologik karta, ya'ni ish turlarini men o'zim ishlab chiqarib, buni ochishdan to qayta ko'mishgacha men o'zim shuni texnologik kartani tuzib chiqqanman. 46-45 ishlari mavjud buni. Buni juda ishi shundayki, 100% qo'l kuchi bilan bajaradi. Texnika ishlatmaydi buga. 100% ko'mish ham, ochish ham, terish ham, bellash ham, o'tini urish ham hammasi qo'l kuchi bilan bajaradi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu anor xalqaro festivali Varganzadagi anorchilik sohasiga qanday foyda berishi mumkin? Bu Varganzaga foyda berishki, mana hozir ko'p davlatlardan, ko'p chetlardan mana turistlar kelgan, xaridorlar kelgan. Mana shu anorimizni ular xaridor bo'lib, shartnoma tuzamiz. Hozir men ikkita shartnoma tuzdim Qozog'iston bilan. Mana shu ularni kelishi afzalchiligi, foydaligi, yana anorimizni chetga rivoj chiqarish uchun bizlarga yordam beribdi. Mana shu festival. Ya'ni eksportni yanada faollashtiradi. Siz qancha vaqtdan beri anorni eksport qilasiz va qaysi davlatlarga? Men 2010 yildan beri anorimizni eksport qilaman. Rossiyaga, Qozog'istonga, Tojikistonga, Turkmanistonga, Qirg'izistonga eksport qilaman. Anordan foyda yaxshimi? Anordan juda foyda yaxshi. Nimaga deganda, 1 gektardan eng ko'p hosildorlikni beratgan ham anor, daromad keltiratgan ham anor.
shu anordi daromaddan xalqimiz juda manfaatdor. Rahmat mana shu prezidentimizga mana shunaqa festivallar tashkillashtirib, yana bizlarni kuchimizga kuch qo'ygani uchun rahmat o'kishiga. Mana aytdingiz, Varganzani anori shu Varganzandan boshqa joyda shirin bo'lmaydi dedingiz. Lekin anorchilik, nafaqat anorchilik, balki qishloq xo'jaligi sohasi O'zbekistonniki kelajakdagi rivoj uchun juda muhim. Juda muhim. Anor bilan bir necha yillardan beri shug'ullanib kelayotgan mutaxassis sifatida nima deya olasiz? O'zbekistonning boshqa hududlarida ham Varganzadagidek anorchilikni rivojlantirish uchun qanaqa ishlar qilinishi kerak? Endi anorchilik deb O'zbekistonda boshqa hududlarga anorchilikni rivojlantirish uchun o'zimizni Varganzadan ko'chatini olib borish kerak ular. Varganzadan ko'chatini olib borsa, mana shunaqa anor yetishishi mumkin. Ko'chatchilikni ham shug'ullanamiz. Bu anor shundayki, mana shu vaqtiga mana shu shoxchasini ham olib bir joyga tiqsangiz agar ham oladi. Ko'karadi. Niholni olib borib boshqa joyga eksangiz agar ham menimcha juda yaxshi bo'ladi. O'zi bu anor jannatning mevasi. Anor ming dardga davo. Ba'zi anorlardan Varganzani anorining farqi shundanki, Varganzani anori Qashqadaryoning toza buloqlaridan suv ichadi. Varganzani anori tog'li hudud bo'lganimiz uchun toza tabiatga yetishtiriladi. Har bir xonadonga, har bir yerimizga anor. Kelajakda bizlar mana shu anorni daromadi bizni daromadimiz ham, hayot mamotimiz ham anor bilan bog'liq. Anorni daromadidan imorat quramiz. Anorni daromadidan to'y qilamiz. Anorni daromadidan farzandlar o'qitamiz. Anorni daromadidan avtomashinalar olamiz. Mana shu tirikchiligimizdan daromadidan anor. Varganza xalqi bir mehnatkash xalq. Varganzaning yoshlari, yigitlari bir tadbirkor. Har bir oila tadbirkor degandek eri xotin har bir xonadonga ikkita uchta tadbirkor bor. Bu Varganzaning yoshlari umuman ko'cha ko'yga bugun bayram siz bularni ko'ryapsiz. Lekin bular hammasi meva zagatovka tayyorlash, qadoqlash mana shunga doim band bular. Endi mana qishloq ahli deyarli anorchilik bilan shug'ullanadi deyapsiz. Aytingchi, bu qishloqda anordan qayta ishlash yo'lga qo'yilganmi? Yo'q-da, hozir eng bizlarga asosiy kerakli narsa anorimizni qayta ishlash. Mana shu qayta ishlash bugungi festival shunga kelgan mehmonlardan, mana kelgan turistlardan, investorlardan shu narsani hozir gaplashib olamiz. Varganza hududiga anorni qayta ishlash, sharbatini olib eksport qilishga yo'lga qo'yishimiz kerak. Anorga qiziqish investorlar orasida qanchalik kuchli? Hozir qanchadir miqdorda investor keldimi bu qishloqqa? Aynan anor sohasi bo'yicha. Hozir mana shu anor festivallarga qatnashmoqda, hozir shartnoma tuzish boshlanadi. Lekin shu Varganzani anori aytib ko'ring. Ming dardga davo. Ming dardga davo, qonni almashtiradi, yurak qon tomirlar kasalliklarga davo. Hamma narsa anorni qancha ko'p iste'mol qilsangiz, inson sog' baquvvat bo'lib, umri uzoq bo'ladi.